Assalomu alaykum, mening jajji qizaloqlarim, hamda mehribon onajonlar. Sizlarni kirib kelayotgan bayramingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doim bahor faslidek go'zal bo'lib yuring. Ha, choy, bu yerda nimalar qilyapsiz? Qayerda yuribsan, kampir? Sen kelguningcha mehmonlar bilan salomlashib bo'ldim. Yo'g'e. Xush kelibsiz, aziz bolajonlarim. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Hay chol, siz tezroq bog'imizga bora qoling. Hadimay nabiralarim ham kelib qolishadi. Ha, xo'p, unaqada men bora qolay.